1983 yılda tug'ilgan Bahodir ismli shaxs ichki ishlar organlariga murojaat qilib, o'z arizasida 1988 yılda tug'ilgan Azam ismli fuqaroga qonuniy chora ko'rish kerakligini bildirgan. Ma'lumotlarga ko'ra, firibgarlikni reja qilgan shaxs, ya'ni Azam ismli fuqaro oldindan yolg'on so'zlar bilan jabrlanuvchini Koreya Respublikasiga ishga borish uchun topshiriladigan imtihonlardan xamirdan qil sug'urgandek o'tkazib qo'yishni yaxshi bir tanishi borligini aytib aldaydi. Buning evaziga 2000 AQSh dollari so'ragan. Ish bitgandan so'ng yana 2000 dollar berish kerakligini aytgan. Huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Azam ismli shaxs 2000 AQSh dollarini olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Shuningdek, Azam ismli shaxs o'z ko'rsatmalarida mazkur 2000 AQSh dollaridan 1000 AQSh dollarini o'zining jinoiy sherigi Eshmurod ismli shaxsga olib borishligini ma'lum qilgan. Hamda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Eshmurod ismli shaxs 1000 AQSh dollarini olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida firibgarlikni ustalik bilan amalga oshirmoqchi bo'lgan bu shaxslar aslida hech qanday mansabdor emasligi, imtihondan o'tkazib bera olmasligi oydinlashdi. Ularning niyati shunchaki aldov yo'li bilan jabrlanuvchining pullarini qo'lga kiritib, oson yo'l bilan pul topish bo'lgan. Hozir bo'lgan holatda shu qarzlarni yopish uchun shu bolalarni imkon qadar imtihondan o'tkazib olsam, qarzlarni yopiladigan maqsadda yaqin tanishlarimdan, yuqori ismli tanishimiz ham yo'q, boshqa nimamiz ham yo'q. Endi o'zimni o'zim vizomlarda qiynalib yuribman, endi shu bilmayman, shayton yo'lda. Xo'p, siz ishonib qoldingiz, bevosita o'zingizdan boshqa fuqarolarni ishontiryapsizmi? Buni qanday javobsiz? U Bahodir aka o'zi avvaldan tanishmaydi, 3-4 yil oldin tanirdim odamni. Tanishim bo'lganligi uchun ham yordam so'raganiga haqiqatan ham Eshmurod akani qo'ldan kesa kerak degan maqsadda bundan pul olib unga borib bermoqchi bo'lganman. Mazkur holat yuzasidan Azam hamda Eshmurod ismli shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi hamda 28 orqali 211 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan qamoq olish ehtiyot chorasi tanlangan. Hurmatli yurtdoshlar, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi firibgarlardan ehtiyot bo'lishingizni so'raydi. Barcha ishlaringizni qonun doirasida amalga oshiring. Shunda siz jabrlanuvchiga aylanib qolmaysiz.